Azizlar, bugun mana bunday ajoyib tabiat qo'ynida joylashgan shu klinikaga keldik. Klinikamizda eng zo'r jihatlardan biri toza havoli joylarda joylashgan ekan. Tabiatlar judayam zo'r. Klinikamizga kiramiz. Klinikamizga kirishida Al Rashid Medical reception joylashgan bu yerda. Kirishda shunday вид kutib oladi bizni, xudo xohlasa. Bu yerda gullar hamda akvariumlar. Shogirdimiz akvarium tomosha qilyapti. Xo'sh, ichkari zonalar juda ham zo'r, xudo xohlasa, sharoitlar juda ham yaxshi qilingan. Xo'sh, endi mebellarni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, klinikamizni ichkari xonalariga bemalol kelgan odamlar dam olish, o'tirish uchun stol, stulimiz необычный holatda, xudo xohlasa, sifatlarga baho berib qo'yasizlar. O'tirganda bemalol komfort holatni beradi hamda eng baquvvat tishlarimizdan hamda har bitta xonaga ikkitadan divan, tumbuchkalari bilan kiyim shkaflari tayyorlab berganmiz. Divanimiz ham matraslari eng yaxshidan, divanimiz to'liq pultkalarda yig'ilgan. Sifatlar judayam yaxshi, xudo xohlasa, uzoq yillar xizmat qilib beradi. Общий klinikamizda o'zi sharoitlar judayam zo'r. Bu yerda mana санузел larni ko'rsatib o'tib ketaman. Санузел lar, bemalol dushlari, rakovina, hamma yog'ini zo'r ishlab qo'yishgan. Shunga yarasha mebellarimiz ham, xudo xohlasa, sifatlar judayam zo'r. Bu yerda kiyimlarini bemalol ilib ilish uchun вешалка li joyi hamda bu yoqda kiyim tashlash uchun har bitta divanda tumbuchkalar alohida bor, narsalar bilan qo'yish uchun bemalol stol ustida o'tirib, mana bu yerdan tabiat tomosha qilib, xudo xohlasa, dam olib ketadigan joy bo'ldi. Xo'sh, shunaqangi mebellar kimgadir kerak bo'lsa, bemalol quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olsangiz bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib, layk tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Hammaga rahmat.